ummon xabari ummon qayer ummon saudiya yarim orolini past qismida e, ironni ro'parasida bunday chiqqan bo'rtib chiqqan bir joy bor qarasanglar mana saudiya yarim orolida ummon davlatu amman deganga dig adashtirmanglar ko'pchilik shunga adashtiradi amman hozirgi kunda iordaniyani poytaxti payita, amman shahri u shomda u ummon u ummon ummon qayer ummon aytyapman saudiyani past qismi yamanni aks tarafida sharqiy tarafida yaman diyorini sharqiy tarafida ummon davlati bor hozir ham ya'ni shunaqangi ummon imperiyasi borku yana o'shaerda podshohlik hukm suradi o'sha yerda hamtaar chiqqan asli voqeani tarixi shunday bo'lganki rasululloh sollallohu alayhi vasallam hayotliklarida ahli ummon islomga kirgan bo'lgan hammasi bular shunaqa bo'lyaptin qarang islomga kirdi chiqib ketdi hop end mana bular islomda qadami sobit bo'lmagan ekanda shuning uchun ham hammasi kirib chiqib ketaveryapti mana islomga ularga rasululloh sallallohu alayhi vassallam ikkita aka uka jayfar va abd ibnl julandiy ana shu işte ikkita aka ukani jayfar va abd degan yani julandiyni bolalarini rasululloh ularga amir qilib qo'ygan bo'lganlar rasulullohni sunnatlari o'zi bu narsani ham e'tibor berib o'tishimiz kerak bir odamlar islomga kirsa o'shalarda qabilani boshlig'ini boshliqligicha qoldiraverganlar hech qachon uni o'zgartirib o'zlarini bitta odamlarni olib kelib qo'ymaganlar mana bu narsa qabilalar islomga kirishligiga targ'ib bo'lgan odamlar ko'rganki demak bu payg'ambar boshliqlik uchun urushmayapti aks holda bitta joyda odamlar islomga kirsa tezda uni boshlig'ini olib tashlab o'zlaridi bitta odamni qo'yib uoardilarda hozir mana davlatlar siyosatini qarasangiz shu narsani ko'rasizku har qachon bitta davlat inqilob bo'lsa boshqa bo'lsada yangi hukumat kelsa birdan o'zini odamlarini qo'yib tashlaydi hamma yoqqa eskilarni ham tashlaydi ana bu bilasiz ham bular ha, davlat uchun qilgan odamlar ko'zini ochish kerak shunda ham ko'zini ochmaydi rasululloh mana shu narsani aksini ko'rsatganlar musulmonlar ham shunday bo'lishi kerak davlat uchun urushmasligini ko'rsatib berish kerak buni qanaqa qilib desangiz kimni qo'lida nima bo'lsa o'shanday qoldirasiz hech narsani tashib talon taroj qilmaysiz mansabni egallamaysiz kimni qo'lida nima bo'lsa o'shani qoldirasiz islomga kirsa shart shu sunig uchun ham mana qaysiki qabila islomga kirgan bo'lsa hammasini boshlig'ini o'zicha qoldirganlar rasul ahli ummon islomga kirganda ham o'sha ikkita aka uka ju'landiyni bolalarini katta bir qabilani boshliqlari bo'lgan bular jayfar vaa o'sha yerda boshliq qilib qoldirganlar bularni otasi ju'landiyni johiliyatda bir raqobatdoshi bo'lgan endi tabiiyki har qanday joyda bir haligi raqobatdoshlar bo'ladiyu podshohlikka muxoliflar o'sha bularni otasi julandini muxolif odam bo'lgan ekan johiliyatda zud toj degan odam tojdor degan odam laqiyt ibn malik al azdi buni ismi o'shani raqobatdoshi muxolifi bo'lgan ekan mana bu yerda ham bir narsaga e'tibor bering ko'p takrorladik yana takrorlaymiz toki tushunaylik bu narsani odamni ichida agar bir havoyi nafs bo'lsa bu havoi nafsdan odam ichni tozalamaskan bir kun bitta fitnaga tushadi u odam mana qarang laqit zudtojh qalbida boshliqlikka muhabbat bor ekan jo'landiyga o'zi johiliyatdan u raqobatdosh bo'lib hasadgo'y bo'lib yurgan ekan endi qarang rasululloh sollallohu alayhi vasallam jo'landiyni ikkita bolalarini amir qilib qo'ysalar o'zi ularni otalari qadimdan katta edida chunki mana bu yerda bu qo'zib ketyapti ichidan hasadi ko'ryapsizmi nifoq ridda yoki har xil fitnaga tushish qayerdan chiqadi shuning uchun ham aytyapmizu aqida buzilishi axloq buzilishidan chiqadi aqida buzilish axloq buzilishidan chiqadi axloq buzilish degani qalbni tozalamaslik havoyi xohiz dunyoga hir hasad ko'rolmaslik degan narsalar sizni de aqidangizni buzadi haligi masalan bir odam menga dushman bo'lsa menga dushman bo'lsa endi yana boshqa bitta odam menga dushman bo'lsa uchinchi bitta dushmanim bo'lsa yana nima qiladi agar ichida marazini tozalamasa keladida ikkita dushman menga qarshi birlashib oladi yoki men ham agar ichimda marazimni tozalamasam o'sha ikkita dushmanimni bittasi bilan do'st bo'lamanda uchinchi dushmanimga qarshi kurashaman havo nafs bizni birlashtirib qo'yadi yani ana shu narsadan ogoh bo'lish kerak odam qalbida agar bir ana yani shunaqangi hasad bo'lsa dushmanlari bilan uni birlashtirib qo'yadi eng hasad qilgan odamiga qarshi hozir mana laqid ham shunday bo'ldi xullas rasululloh amir qilib qo'ysalar jayfar bilan abd ibn ali julandiyni ular dadasiga qadimdan dushman bo'lib yurgan julandiyga dushman bo'lib yurgan mana zudtojh o'sha azd qabilasini boshliqlaridan bo'lgan bu ham ummonni boshliqlaridan nima qilgan rasululloh sallallohu alayhi vasallam vafot etgandan keyin o'sha laqid payg'ambarlikni davo qilib chiqqan ko'ryapsizmi ketdi mana odatda shuning uchun ha bugungi kunda mana polbin bo'lib ketgan payg'ambarlikni iddao qilayotgan yoki o'zicha amirlikni iddao qilib chiqqan odamlarni ko'rsangiz ana shunaqa qalbida boshliqlikka nisbatan muhabbati bor odam bo'lib chiqadi payg'ambarlikni ido qilbor qarashsa ha, hamma tezda to'da bo'lar ekan atrofiga taqlidchilarda hamma narsada borku bu hozir mana bir e, firma bir narsani ishlab chiqarsa birdan soxta qilib uni yonidan qalloblar xuddi shunaqa narsani ishlab chiqara boshlaydi taqlidchilar ya'ni bu yerda payg'ambarga an shunaqa taqlidchilar chiqqan unga ko'p ahli ummon ergashgan yani, ahlat tushsa yani bir joyga tezda atrofida pashsha to'da bo'ladiyu ana shunga o'xshab birdan payg'ambarlik payg'ambarlikni qilib chiqqanman degan odamni ham atrofida tezda odamlar to'dalangan hozir bittasi chiqibdi mahdiyman deb yuribdi kan turkiyadami qayerda ekan ko'p mahdiylar bittasi jazoyerda bor mahdiy ana yani, yani, bular mahdi. tezda atrofiga odam to'da bo'lgan qarasangiz birdan atrofiga mingta ikki mingta odam yig'ib olgan katta katta puldorlar atrofiga yig'ib olib davat qilib o'zini davatini tarqatib nimaga ana shunaqa bo'ladi odamlarni bir kallasi yo'qmi deysiz shuncha hadislarda aytib qo'yibdi madi chiqib o'zini hamma yoqda e'lon qilib mahdiyman demaydi hech qachon kalla yo'qmi odamlarda desa kalla bor ularda havonafsi bor kalladan kuchli o'shani soyasiga kirib olib bunday bir yeb yotish maqsad ana shunaqa narsa toifalar ana shundan chiqadi o'zi mana firqalar ahli ummon ergashgan o'shanga deyapti shunda yuqoridagi julandiyni bolalari qo'rqqan undan ya'ni odam ko'paya boshlaganda unga qarshi bir inqilob qilib o'ldirishlaridan qo'rqqanda yuqoridagi jayfar bilan abd rasulullohni amirlariku bular tog'larga qochib ketgan bular qo'rqqandan keyin jayfar abubakr roziyallohu anhuga maktub yozganlar yordam bering bizga deganlar abubakrni boshiga tushgan muammolarni ko'ryapsizmi ana shuni uchun ham osha onamiz aytganlarda otamni boshiga tushgan muammolar tog'ga tushganda tog' parchalanib ketadi degan u yog'ini tuzasa bu yog'i buzilib ketaveryapti bu yog'ini tuzsa bu yog'i buzilib ketaveryapti bunisini hal qilsa bunis chiqib turibdi endi qarang mana o'zi u yoqda a yomoma yurtlarini tozaladilar tepadan mana uyoqda tabuk yerlariga qadar yerlarni tozaladilar bahrayngacha tozaladilar endi bu yoqdan ummon chiqib o'tiribdi abu bakrga odam jo'natganlar bizga yordam beringa abu bakr roziyallohu ibn ibn va harsamani jo'natganlar birinchisini ummonga ikkinchisini muhraga jo'natganlar huzayfani ummonga arfajani Muhra muhroga muhro qayer endi muhro o'sha ummon bilan yamanni o'rtasidagi joy yaman saudiya yarim orolini g'arbiy qismida ummon saudiya yarim orolini sharqiy qismida ana shu ikkalasini o'rtasida hazramaut va muhro degan shaharlar bor hozir o'sha yerda bittasini huzayfani ummonga jo'natyaptilar ikkinchisi arfajani muhroga jo'natyaptilar abu bakr roz bular hammasi aslida o'sha o'n bitta amirni ba'zilari biz ikkita uchta dars avval o'n bitta amir tayyorladilarku abubakr roziyaohu anhu o'tdik o'n bir askar bo'linma ya'ni o'shalar bular hammasi hozir bitta bitta har tarafga qarab bularni jo'nataverganlar kim yordam so'rasa o'shanga jo'nataverganlar va ikkalalarini har birini sohibiga amir qilganlar ishda ya'ni ikkalasi ham bir birini gapiga kirishi kerak bir biriga amir o'z bilik qilib ikkalasi ham o'zinikiga tot qilmasin deb ikkalang ham bir biringga amirsan deganlar ma bu narsa joiz biz aytdik rasululloh sollallohu alayhi vasallam abu muso ashaiy bilan mozoz roziyallohu anhuni yamanga jo'ntganda ham xudi shunday qilganlar ikkallarini yaman ahliga ta'lim berish uchun jo'natganlar hayotliklarida o'shanda ikkalalaring bir biringga itoat qilasan deganlar tushunarlimi ikkita kalla ikkalasi ham bir biridan kuchli bo'lsa bir birini gapiga kirgisi kelmaydi shu nima qilish kerak ikkita kalla qilib qo'yish kerak ikkita kalla qilish degani bu ikkita amir degani emas ikkaving ham bir biringni gapingga kiradigan amirsan bittaa bitta gapingni o'tqazolmaysan ikkalang alohida alohida amir emas mintaqaga bitta amirsan lekin bir biring bilan maslahat qilib ish qilaydigan amir sanga bu ham bir kovniy qonunda bu ham masalan koinotga qarasangiz mana quyosh bitta amir uni atrofida mana sakkizta to'qqizta planetalar boshqalar aylanadi to'g'rimi lekin ba? koinotda ba'zi yulduzlar bor ikkita amir ular bir birini atrofida aylanadi sayyoralar bo'lsa ham ularni atrofida aylanadi birgalikda -e sirus yulduzini aytdik-ku ana shunaqa ikkita yulduz bor a va b bi. ikkalasi bir birini atrofida aylanadi amirlik ham xuddi shunaqa narsa ya'ni ikkalasini bir biriga amir qilib qo'yganlar bir birini gapiga kirib ular hukm qiladi odamlar ularni ikkasini ham gapiga kiradi uning uchun avvalo ikkalasi bir biroi yani, bilan kelishib bitta qilib hukmni olib chiqadida odamlarga aytadi keyin odamlar ularga bo'ysunadi xullas mana bu kishini ham shunaqa qildilar abu bakr roziyalohu anhu yani, huzafa bilan Arfachani ikkalasini bir biriga amir qilib qo'ydilar keyin ularni izidan yana bularga yordam qilib ikrmat abu jahlni jo'natganlar yamomada de mag'lubiyatidan keyin ya'ni muso alamatul kazzobga abu bakr roziyallohu anhu ikrimani jo'natgandilar ikrima o'zlarini yonlaridan orqalaridan yordam tarzida borgan shurayxbilni kutmay hujum qilib yuborgandi xato qildilar keyin abu bakr roziyallohu anhu mag'lub bo'ldilar xato qilib abu bakr roziyallohu anhu qaytma meni oldimga deganlar chunki bu madinaga qaytsalar ikrima musulmonlarni ma'naviyatiga ta'sir qiladi bu narsa yani, e musulmonlar ikrima boshchiligida mu'rtatlardan mag'lub bo'lib ketdi bu keyingi ketayotgan askarlarni ma'naviyatiga ta'sir qiladi bu narsa shuning uchun ham mana shunaqangi musulmonlarni zararlarini chiqarmaslik kerak dushmanni xumoridan chiqishligiga yo'l qo'ymang tushunyapsizmi musulmonlar qiynalayotganini zararini tarqatmang birinchidan musulmonlarni ma'naviyatiga ta'sir qiladi bu narsa ikkinchidan dushmanga musulmonlarni ustidan kulishligiga bu fursat bo'ladi battar bu o'ld deydi hozir odamlar ha yordam bersin bersinde musulmonlar ey yordam bermaydi chiqib olib ey ko'rmaysizlarmi musulmonlar qaranglar deyverganingiz bilan yordam bermaydi baribir yordam berayotgan odam barmoq bilan sanoqlik ularga ko'rsatsangiz ham ko'rsatmasangiz ham yordam beradi lekin mana bunaqa qilib olib chiqib hamma yoqqa internetda tarqatib quruqqa dushmanni ustidan kulgi bo'lib kerak emas u narsa yoki qamalib qolsa ham hozir bitta odam masalan qarang bir davatchilarmi mana yoki bir amirlarmi qamalib qolsa hamma yoqqa olib chiqib duo qilinglar duo qilinglar olloh yordam bersin qilmaydi duo qilmaydi qilgan taqdirda ham ha olloh yordam bersin deb u og'zidan chiqyaptimi burnidan chiqyaptimi bilmaysiz duosini sizga duo qilayotgan odam sizni tanigan bilgan xos atrofingizdagi odamlaringiz bo'ladi bir tiyinlik yordam bermaydi bir kun duo qiladi ikki kun duo qiladi esingidan chiqib ketasiz oradan bir oy otgandan keyin qarasangiz e nima bo'ldi shu odam turgan bo'ladi lekin yomon tomoni dushman xursand bo'lgani qoladi bu o'ldi deydi battar bo'ldi deydi eng kamida bo'lmasa battar ishni chigallashtiradi battar qamoqni unga chigallashtirishligi mumkin shuning uchun ham obyajı, bu hamma narsani olib chiqib birdanga tarqatvemaydi odam xullas o'shanda abubakr roziyallohu anhuni siyatlaridan olyapmiz bu narsani ikrimaga aytganlar madinaga yaqinlasha ko'rma degan daf bo'l degan bor <laughs> o'sha yerlarda yur yamanda yur degan qachon men seni jo'natsam jo'natadigan joyga borasan degan keyin mana abubakr roziyallohu anhu ana shunda ikrimaga endi kuchingni ko'rsat degan bu o'tgan darsda aytdikku kuchni kerakli joyga yo'naltirish deyiladi bu narsa ikrimaga aytgan endi sen borib mana ummonga yordamga bor <laughs> degan huzayfa yuqoridagi askarlarga yoniga yordamga bor <laughs> ikrima ularga yo'liqqan <laughs> borib yetgan qo'shilgan ya'ni ular ummonga yetmay turib ikrma ularni orqasidan yetib borgan ularga yaqinlashgandan keyin ya'ni ummonga yaqinlashgandan keyin musulmonlar yuqoridagi jayfarga maktub yozishgan ya'ni biz kelyapmiz deganda de, jayfar kim edi jayfar haligi yani qochib ketgan amir rasulullohni amirlari yamandagi yani ummondagi u jayfar o'zini odamlari bilan qochib ketgan odamlari bilan ularni oldiga kelgan ikrimani oldiga huzayfani oldiga kelgan kelib hammalari bir joyda askar to'daladilar suhar degan joyda ummonni poytaxti bu suhar o'sha yerda to'dalanganlar ammo laqid bo'lsa laqid kim edi kofir u payg'ambarlikn do qilgan murta u u ham jamoatni jamlagan daba degan joyda askar to'dalagan daba u ham o'sha ummondagi shaharni nomi ikki tomon ham xullas o'ziga askar to'dalanyaptia urush boshlanishligi uchun ikkita firqa bir biriga yo'liqib jang boshlangan juda qattiq jang bo'lgan musulmonlar mag'lub bo'laydegan boshida judayam yomon jang bo'lgan u katta odam to'dalaganda o'ziga olloh keyin lekin yordam berdi musulmonlarga bo'lmasam qarang shuncha qo'shin bilan musulmonlar mag'lub bo'lyapti demak yaxshigina odam to'dalagan bo'lgan u laqid yoqda huzayfa roziyallohu anhuni askarlari bu yoqda yuqoridagi jayfar o'zini odamlari bu yoqda ikrima bordi yordamga shunga qaramay musulmonlar zaiflik qilgan dushman judayam ko'p edi ya'ni malar lekin olloh yordam berdi e, nojiya degan banu nojiya qabilasidan bir guruh musulmonlar musulmonlarga yordamga qo'shilgan borib qolgan qutgan qabilalarda musulmonlar yurgan bo'lganda ular bilan orqadan kelib yordam bergan shunday qilib olloh mushriklarni mag'lub qildi ulardan katta qismi qatl bo'lib ketgan ya'ni juda yam katta qirg'in barot qilib yuborishganmurtaldn qolgan bola chaqalarini asir olishgan cho'ri qilib mol mulklarini g'animat qilib taqsimlashgan minglab <mimlep>. minglab tuyalar olingan deyilgan minglab katta yordam bo'lgan bu musulmonlarga o'sha vaqtda aytdiku shuning uchun ham o'tgan darslarda de bu mortadlarga qilingan jang kerak edi bu narsa tayyorlov -er jang edi bu olloh shu uchun taqdir qildi musulmonlar bu ozuqalanib oldi bundan ertaga rumga forsga hujum qilishga ham moddiy jihatdan ham askariy jihatdan ham tajriba siyosat jihatdan hamma jihatdan musulmonlar oziq olib oldi mu'rtadlarga qilingan janglarda ertaga rom va forsga jang qilishlik uchun chunki mana shu mu'rtadlarni o'zi qurol yaroq' bilan ta'minlab turgan o'sha rom va forslar bo'lgan xuddi hozirgi zamondek qayerda bo'lsa mu'rtad hukumatlarni mu'rtad toifalarni ta'minlab turganlar o'sha kofirlar mana suriyada qarasangiz bashar hukumatini ta'minlab turgan ruslar afg'onistonda qarasangiz qobul hukumatini ta'minlab turgan amerika afrika davlatlariga qarab tursangiz qarasangiz o'shad ularni tovut hukumatlarini ta'minlab turgan fransiya germaniya britaniya ana shu davlatlar bo'lib chiqadi qadimdan shu narsa bo'lib kelgan yani, fors mana shu ummon yerlarini ta'minlab turgan bahrayn ummon yerlarini o'zini xoin amirlari bilan o'sha yerda egallab turgan bo'lgan yuqorida tabuk yerlarini rum egallab turgan bo'lgan bu buyoqda fors e, ummon bahrayn yaman yerlarini egallagan bo'lsa uyoqda rum tabuk yerlarini hozir saudiyani yuqori qismini shom yerlarini hammasini rum o'zini xoin odamlari bilan boshqarib turgan bo'lgan ularni xoinlariga urushish ularni o'ziga urushishga katta bitta tajriba bo'ldi deyapmiz ya'ni xullas g'animatlarni beshga taqsimlaganlar beshdan birini abubakr roziyallohu anhuga jo'natganlar mana shu g'animatni taqsimlash uslubi buni xumus deyiladi mana bu dalilki amir g'animatni xalifani e, ishonchidagi amir bo'lsa o'zicha taqsimlashligi haqqi bor faqat baytul molga bir 5 dan birini jo'natadi xumus deyiladi buni qolgani nima qiladi 5 dan 4 qismini jangarilarga bo'lib beradi mujohidlarga mana shu rasulullohni so'zlari juila rizqi taxtazirohi deganlar musulmon odamning rizqi nayzasini soyasi ostida ya'ni jihad bilan ham ibodat qiladi ham yashaydi dunyoda arfaja bilan birgalikda jo'natganlar qolgan beshdan bir qismini huzayfa bo'lsa ummonda o'zlari qolganlar mana qarang ikkita amirni foydasini hozir chunki ikkalari ham qaytib ketsalar yana qanday murtad bo'lgan bo'lsa shunaqa murtad bo'lib ketishligi mumkinda shuning uchun endi huzayfa o'sha yerda qolganlar o'zlari odamlarni tinchlantirganlar o'rgatganlar shubhalarni artganlar quruq jihod bilan ish bitmaydi shuni bilib oling quruq jihod bilan ish bitmaydi jihoddan keyin ilmlilarni vazifasi boshlanadi ahli ilmlar kerak jihoddan keyingi bosqich odamlarni tarbiyalash uchun ularga dinni o'rgatish uchun odamlarni qo'ying o'sha mujohidlarni o'ziga ahli ilmlar kerak bo'ladi shuning uchun ham mana muzayfar e, roziyallohu anhu o'sha yerda qolganlar ummonda odamlarga o'rgatish uchun narsalarni arfajani bo'lsa ikkinchi amir arfaja jo'natganlar ya'ni abubakrga g'animatlarni olib borib ver deganlar ammo ikrima bo'lsa ikrima u kishi yana yo'lda davom etgan o'zlari bilan bo'lgan odamlari bilan endi u kishi haligi qilib qo'ygan ishlarini yuvishlik uchun tinim bilmaganlarda u kishi keyin borib banu nojiyadan jamlangan odamlar bilan qo'shilib muhroga o'tganlar muhro qayer dedik ummon bilan yamanni o'rtasidagi joy muhro degan yer saudiya yarim orolini eng janubiy qismida pastki qismida ya'ni o'sha yerda muhroga hujumga ketganlar muhroga borsalar u yoqda ham o'ta bo'lib yotibdi odamlar muhro ahli ikkiga bo'linib olgan ikki qism ixtiloflashib yotibdi bir birov bilan ikkiga bo'linib urushib yotibdi muhro ahlini o'zi ikkalasi ham kofir bo'lgan lekin kofir bo'lib ikkalasi bir biri bilan urushib yotibdi shunda ikki qismni ham hammasini qarasalar raisi bor o'zini boshlig'i bor <laughs> ekan bittasi kamroq bo'lgan bitta qabila kichikroq bo'lgan bitta qabila kattaroq bo'lgan ana shunda siyosat qilganlar ikrim roziyallohu anhu juda katta siyosat <laughs> bu <laughs> ikkita qismni haligi kamrog'i borku askari quroli iqtisodiy jihatdan kamrog'i o'shanga aytganlar ikrom roziyallohu anhu odam jo'natib kel men bilan e, islomga kir men bilan birlash deganlar natijada anavi qabilaga qarshi senga men yordam beraman degan siyosat ko'ryapsizmi dushman parchalanib turgan bo'lsa ikkiasiga ham borib hujum qilayotgani yo'q ham men keldim ahmoqlik bu hammeng kel hammang bilan bittada urushaman men deyish aksini qilyaptilar ikrom roziyallohu anhu kamrog'iga tabiiyda u kamrog'i chunki o'zi kuchi yetmay yotibdi ko'piga aytsangiz u kibr qilib men o'zim kuchim o'zimga yetadi deb qo'shilmasligi de, mumkin musulmonlarga kamrog'iga taklif qilganlar islomga kir biz bilan birga bo'lgin qarshi ikkalamiz urushamiz deganlar haligi o'zi kutib turgan bo'lgan deyarlik labba deb islomga kirgan ikrimaga javob qilgan islomga kirgandan keyin narigiga qarshi urushganlar narigi toifa uni ham albatta chaqirganlar biz chunki maqsadimiz faqat odam o'ldirish emasda uni chaqirganimizdek narigisini ham chaqirganlar lekin ular kibr qilib biz unaqangi zaif qabila emasmiz deb islomga kirmagan qaytmagan ya'ni keyin ularga urush qilganlar hatto mag'lub bo'lgan ular ya'ni ikkinchi qabila alhamdulillah shunday qilib muhro yurtini ham tamomiy murtadlardan kofir mushriklardan ikriman roziyallohu anhu tozalaganlar xaritada e'tibor bering hozir qanaqa qilib tozalanyapti bir xulosa qilib olaylik hozir buyoqda to'layhato'layha muso laymatul kazobga o'xshaganlar ular hammasi madinani shimoliy qismi madinani sharqiy qismi bu yoqda mana bahrayingacha bo'lgan joylar hammasi tozalandi endi sharqiy qismidan boshlab janubi sharqqa qarab kelindi ummon tozalandi huzayfa roziyallohu anhu arfaja boshchiligida ummondan muhraga o'tilinyapti muhra tozalandi endi yaman qolyapti mana qarang yaman bu buyog'idan keyin mana makkagacha bo'lgan joylar ko'rib turibsizki xullas hamma joyda sekin madinai atrofini shimoldan boshlab sharqqacha sharqdan keyin janubgacha javobdan keyin g'arbgacha g'arbdan keyin sharqqacha aylantirib doira tarzda tozalab chiqyapti abu bakr roziyalloha hamma mo'rtatlardan judayam katta bir siyosat bilganliklaridan u kishi o'zlari madinada o'tirib mana shu ishni qilganlar amir odam nima qiladi amir odam kechasi bilan namoz o'qib tahajjud o'qib chiqmaydi amir odam chiqmaydi kechasi bilan amir odam ana shu ishi unga ibodat bo'ladi o'tirib reja qiladi qanday qilaylik nima qilaylik qayerda urush qilaylik askarlar bilan qo'mondonlar bilan maslahat qiladi Bu şu işe bağıt yani.